ahli kitobning hammasi ham barobar emas ahli kitob orasida sajda qilgan hollarida tunlari ollohning oyatlarini tilovat qiladigan to'g'ri yo'ldagi jamoat ham bor oliymuron surasi bir yuz o'n uchinchi oyat ustoz shu oyatning tafsirini aytib bersangiz ho'p bismillah vassalotu vassalam aa rasululloh bu oyatdagi aytilganikiana bu oyatdagi aytilingan ahli kitoblar rasulullohgacha bo'lgan ahli kitoblar bular ammo rasululloh kelganlaridan ki keyingi ki holat ahli kitoblar uchun o'zgaradi ahli kitoblar masalan tavrot ahli bo'lsin injil ahli bo'lsin ularni tavrotida va injilida rasulullohdan bashorat berilgan bu o'zlari yaxshi biladi buni ularni dini ularni shariati rasulullohgacha rasulullohgacha kelib rasulullohda davom etishi kerak keyin ularni shariati shuni ko'rsatadi o'zi ular payg'ambarlari ularga yaxshilab o'rgatgan kitobga yozilgan o'sha kitoblarga olloh taolo vahiy qilib ularga o'rgatganki sizlarga mana shu ahmad ismli rasulullohni sifatlari ismlari hammasi bor shu keladi tavrotda ham injilda ham bashoratlari bor shuning uchun ham olloh taolo aytganki fa bi. ular bilgan narsalari kelganda kofir bo'lib ketdi degan demak rasululloh kelganlaridan keyin ular iymon keltirish kerak rasululloh aytganlarki vallohi bu ummatni yahudiysi bormi nasorosi bormi meni eshitib keyin iymon keltirmasa u do'zaxga kiradi dedilar ya'ni illa dahola nor u do'zaxga kiradi yahudiy bormi nasoro bormi meni eshitib suma keyin menga iymon keltirmasa illa daholado'zaxga kiradi demak rasulullohga ki iymon keltirmagan kishi ahli kitob bo'lsa ham do'zaxga kiradi bular ularni uh, kechalari talovat qiladigan sajda qiladigan maqtalingan ahli kitoblar ular rasulullohdan oldingi ki ahli kitoblar salmonul forisiy mana qo'ldan qo'lga o'tib ustozdan ustozga o'tib rasulullohni izlab kelgandankiyi rabboniy ahli kitob olimlar bo'lgan bani isroilni ichida qancha qancha obidlar qancha kishilar bo'lgan mana muso alayhissalomni atbolari iso alayhissalomni atbolari boshqa bani isroilni qancha qancha solih kishilari bo'lgan payg'ambarlari bo'lgan e, bular davom etib kelgan to rasulullohgacha rasulullohdan keyin bo'ldi endi bitta narsa inna di indollohi islam ollohni huzurida maqbul din islom kimda kim, kim agar islomdan boshqa dinni tutsa undan qabul qilinmaydi falan yuqbala minhu lan degani hech qachon undan qabul qilinmaydi na yahudiya bo'lsin na nasroniya bo'lsin na boshqa bo'lsin olloh uni qabul qilmaydi shuni yaxshilab biz tushunib olishimiz kerak shariat bitta islom bitta din ollohga olib boradigan yo'l bitta ollohni huzurida maqbul din islom yahudlar bu yoqdan boradi jannatga nasorolar bu yoqdan boradi biz bu bi yoqdan boramiz hammamiz ham shu maqsad sari ketyapmiz deyilmaydi yahud va nasorolarni holati rasulullohgacha keldi bo'ldi endi tugadi rasulullohdan keyin ularni ahli kitob bo'lib qolsa muomalamiz ahli kitob deb muomala qilaveramiz lekin hukm ularoq ular rasulullohga ke iymon keltirish kerak agar iymon keltirmasa ular kofir bo'ladi ular do'zaxga kiradi hech qachon yahudiy nasorolar agar rasulullohga ke iymon keltirmasa ular hech qachon o'ax jannatga kirmaydi ular do'zaxdan chiqmaydi ular abadiy kofir bo'lib ketadotgan holatda bo'ladi e, mana shu narsani yaxshi tushunishimiz kerak ya'ni hozir oyatda aytilganlar bular rasulullohgacha bo'lgan odamlar ollohu alam